bismillahi rohmanir rohim olti diniy kalima kalimai toyiba to'g'ri so'z la ilaha illalloh muhammadu rasululloh ma'nosi ollohdan o'zga iloh yo'qdir muhammad ollohning rasulidir kalimai shahodat iqrorlik kalimasi ashhadu an la ilaha illa Alloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu. ma'nosi Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va muhammad alayhisalom allohning bandasi va rasuli ekaniga iqrorman kalimai tawhid. Tawhidga iqrorlik kalimasi

tiriltiradi va o'ldiradi ammo o'zi tirikdir o'lmaydi yaxshilik uning ixtiyoridadir va u hamma narsaga qodirdir Kalimay raddi kufr kufrni qaytarish kalimasi inni bika bika min an ushrika shay'an wa ana a'lam a'lam astaghfiruka lima la innaka antal al allamul g'uyub ma'nosi yo olloh sendan o'zim bilganim holda senga biror narsani sherik qilishimdan asrashingni so'rayman sendan o'zim bilganim holda shirk qilib qo'ygan bo'lsam kechirishingni tilayman albatta sen g'ayblarni bilguvchi zotsan kalimai istig'for gunohlarni kechirishni so'rash kalimasi أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تعالى من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا وعلانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت العلام الغيوب معنا؟ يا الله جنه كي Ya olloh gunohlarimni kechirishingni so'rayman ataylab yo ya adashib yashirin yo ya oshkora qilgan hamma gunohlarimni kechirishingni so'rayman o'zim bilgan va bilmagan gunohlarimdan allohga tavba qilaman qaytaman albatta sen g'ayblarni bilguvchi zotsan kalimai tamjid ulug'lash kalimasi subhanollohi valhamdulillahi la, la ilaha ilallohu allohu akbar hola vaa at hili ma'nosi allohning aybu nuqsoni yo'qdir maqtovlar allohgadir ollohdan o'zga iloh yo'qdir olloh ulug'dir harakat va kuch quvvat faqat qudratli va buyuk Alloh taoloning xohishi bilan bo'ladi Alloh nimani xohlasa bo'ladi nimani xohlamasa bo'lmaydi